Alhamdulillah, mana ikkinchi darsimizga ham yetib keldik. Bu darsni boshlashdan avval o'tgan darsimizda o'tgan kichkina qoidamizni ozroq takrorlab olsak. Demak, o'tgan darsimizda muzakkar va muannas qoidasini o'tdik. Muzakkar deganda biz mujskoy, muannas deganda esa женский rodlarni tushunar ekanmiz. So'zlarni muzakkar va muannasga ajratishda avvalambor biz muannas qoidasiga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni so'zni muannas jinsda ekanligini bilishligimiz uchun kalimaning oxiriga qaraymiz. Agar ta marbutaga, ya'ni ha suratidagi taga tugagan bo'lsa, bu so'zni muannas so'z deb hisobladik. Va ta marbuta qatnashmagan so'zlar esa, ya'ni boshqa harflarni so'zni oxirida topsak, u so'zni muzakkar so'z dedik. Va yana qo'shimcha ta marbuta faqatgina so'zni, ya'ni kalimaning oxirida keladi, boshida yoki o'rtasida kelmaydi. Mana shunday. Va bugungi darsimiz yangi matn va avvalambor o'qib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Madrasati, madrasati. Mana bu yerda ya bo'lishi kerak, ya'ni nuqtalik ya bu yerda tushib qolgan. Va biz to'g'rilab madrasati deb o'qiymiz. Hadihi madrasati. Madrasati jadidatun wa jamilatun. هذا فصلي هو كبير ومنير. في فصلي مكتب وكرسي ومقاعد ولوح وخريطة. Ana endi matnni tarjimasini o'rganamiz. Madrasatun, aslida madrasatun bu maktab degani. Tarjima qilishdan avval so'zlarni tarjimasiga bir bor ko'z yugurtirib olsak, madrasatun maktab degani. Faslun esa sinf, ya'ni maktabni ichidagi sinf. Munirun yoruv degani. Maqoidu, maqoidu partalar. Lavhun doska degani. Xaritatun xarita degani. Va matnda bir nechta biz uchratmagan so'zlar ham keldi. Bularni darsni pastida yozib chiqarib qo'yamiz inshaalloh. Demak, hadihi madrasati, hadihi madrasati. Bu mening maktabim. Bu mening maktabim. Hadihi bu degani. Boshqa kitobdan o'tkazayotgan darsimizda hada va hadihi kalimalari haqida gaplashganmiz. Agar bu yerda ham gapirish kerak bo'lsa, hadihi muannas so'ziga nisbatan ishlatiladi. Ya'ni bu degani. Hada ham bu degani. Hadihi nima uchun bu yerda hadihi kelyapti? Chunki madrasatun bu muannas so'z. Qayerdan bildik buni? Kalimaning oxiriga qarasak, ta marbutani topdik. Demak, bu so'z muannas deb hisobladik, muannas deb bildik. Shuning uchun bu so'zga hadihi kalimasini qo'yib gapiramiz. Hadihi madrasati deganimizda bu mening maktabim deyapti. Bu mening maktabim. Madrasati jadidatun va jamilatun. Maktabim yangi va chiroyli.
Yana ahamiyat berib ketadigan joyimiz sifatlanuvchi so'zdan keyin kelayotgan sifat ham mazkur so'zning jinsida bo'ladi. Madrasatun so'zini muannas dedik. Shuning uchun uni sifatlab kelayotgan yangi va chiroyli so'zlari ham oxirida ta marbuta bilan kelyapti. Mana shu joyiga ahamiyat berib ketishimiz kerak. Agar madrasatunning o'rnida boshqa muzakkar so'z bo'lganida jadidatun va jamilatun emas, balki jadidun va jamilun bo'lib kelardi. Muannas bo'lgani uchun sifatlar ham muannas bo'lib kelyapti. Bu qoidalarni kitobni o'rtarog'ida mukammal o'tamiz inshaalloh. Demak, maktabim yangi va chiroyli. Va degani arab tilida ham va degani. Hada fasli, bu mening sinfim, bu mening sinfim. Huwa kabirun va munirun. Gap sinf haqida ketyapti yana. U degani katta va yorug'. Mana endi yana ahamiyat bersak, kabirun va munirun so'zlari ham sifat muannas emas, muzakkar holatda kelyapti. Nima uchun? Chunki mana bu yerda kelgan faslun so'zi muzakkar so'z hisoblanadi. Asl holatiga qarasak, mana lug'atda ko'rsatib qo'ygan, oxirida ta marbuta yo'q. Demak, bu so'z muzakkar va uni sifatlab kelayotgan so'zlar ham muzakkar holatda kelyapti. Demak, u katta va yorug'. Fi fasli maktabun va kursiyun va maqo'idu va lawhun va kharitatun. Sinfimda, demak fi degani da ichida degani, sinfimda maktabun parta, kursiyun kursi, maqo'idu o'rindiqlar, lavhun mana doska, kharitatun xarita degani. Demak, sinfimda parta, kursi, o'rindiqlar, doska va xarita bor. Endi mana shu yerda bor degan kesim gapga qayerdan kelib qo'shilayapti? Aslida bu yerda ko'rinishan bor degan so'z yo'q-ku. Misol uchun biladiganlar bo'lsa, bor degani yujadu degani. Lekin jumlada yo'q. Qayerdan olib buni qo'shyapmiz? Bu o'rinda mana bu old ko'makchiga qaraymiz, ya'ni figa qaraymiz. Agar fi gapni boshida kelsa, yoki buni o'rnida ala bo'lishi mumkin, va hokazo, favqo bo'lishi mumkin. Ular boshqa ma'noda, lekin grammatik qoida deyarli bir xil bo'ladi. Ana shu old ko'makchilar gapni boshida kelganida so'zda bor kalimasi qatnashmasa ham, kechirasizlar, gapda bor kalimasi qatnashmasa ham gapni ma'nosini to'liq qilishlik uchun bor degan kesimni qo'shib gapiramiz. Aslida ham grammatik qoidada buni orqasida mana shu tarjima keladi. Ma'assalam, ilal liqo, ko'rishguncha yaxshi qolinglar.